Mana endi sekin qo'y qatoriga o'tdik. Xudo xohlasa, mana qo'ylarni video обзор qilib beramiz. 14 dekabr, haftani yakshanba kuni. Hammaga bugun dam olish kuni. Mana bugun chiroyli qilib qo'ldan kelgancha olib beramiz. Toshkent viloyati, Bo'stonliq tumani, Platina qo'y bozori. Layklarni ayamasdan bosinglar, kommentariyada izohinglarni qoldiringlar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'ysin. Obuna bo'lmagan aka ukalarimizni obuna qilib qo'yinglar. Videolarni birinchilardan ko'rish boradi. Mana qo'chqorlardan boshladik. Assalomu alaykum. Aka, necha puldan so'raysiz? Mana qo'zi qo'chqorlar. Assalomu alaykum. Siz o'misiz? Rahmat, aka. Necha puldan ekan qo'zilar? 4 200 000 so'rayapti. 4 million 200 dan so'rayapsiz. Qattiq qo'ylari bilan, aka? Tovoq soyi aka. Mana dumbalarni qaranglar, hammasi 4 million 200 mingdan. Sizdan aka bular? 4 million 200 dan kami bor. Kami bor. Bozor qancha qilyapti, aka? 3,5 ham qilyapti, 3 800 ham qilyapti. 3 million 800, 3,5 dan qilayotgan ekan bozor. Bir joyga ham qildim, aka? Bu joyga qildi. Qildim. Nechtaga? 3 300 dan. Nechtaga? 40 taga. 41 taga 3 million 300 qilibdi bozor. Nomer qo'yamizmi, aka? Nomer aytchi. Nomer aytvoring, aka. 95lik 050 050 96 96 92. 92. Aloqaga chiqsanglar mana. Dastlabki xizmatlari ham bormi, aka? Kelishamiz. Kelishar ekanlar. Telefon qilib savdo qilsanglar bo'ladi mana. Rahmat, aka, charchamang. Mana keyingi qo'chqorimiz. Assalomu alaykum. Aka, necha pul so'raysiz? Ha? 12 million kami bor. Nechi kurak bu? Nechi tish bu? Yoshini bilmaysizmi? Yoshini bilmas ekan. 12 million kami bor deyaptilar. Bozor qancha qildi? Taroziga qancha qilishdi, aka? 78 bermadingiz. Taroziga bermayapti ekan. Nomer qo'yamizmi? Nomer shart emas ekan. Rahmat, aka, charchamang. Mana keyingi qo'radagi soliqlarimiz. Assalomu alaykum. Aka, necha puldan so'raysiz soliqlarga? 8,5 dan 7 dan har xil. 7 milliondan 8,5 milliongacha bor. Mana soliqlar. Hammasi bo'g'ozmi? Bo'g'oz, aka. Hammasi bo'g'oz aka. Nechinchi qorindan nechinchi qoringacha? Birinchi qorindan uchinchi qoringa. Birinchi qorindan uchinchi qoringacha ekan. Qirg'izistonda. Qirg'izistonniki. Mana hammasi. Gibrid variantmi bular, aka? Ha, gibrid. Tozalari ham bor mana. Tozalari ham bor deyaptilar. Ha, tozalari ham bor ekan. Bir joyda olsa ichida ketaveradi. Bir joyga olishsa ichida ketaveradi. Nomer qo'yamizmi? Evet. Ayting. 95lik 95lik 078 078 80 07. 80 07. Aloqaga chiqsanglar mana bo'g'ozlardan birinchi qorinni Tegi uchinchi qoringacha. Tegi serob. Dastlabki xizmatlari bor. O'zbekiston bo'ylab. O'zbekiston bo'ylab bor ekan. Bemalol aloqaga chiqib savdolashaverasiz. Rahmat, aka, charchamang. Mana bunaqa yoshlar nechi pul? Yoshlar, aka, 3,5 ga beramiz. 3,5 ga berasiz. 3,5 ga berar ekanlar mana shu yoshlar. Mana keyingilar. Nechi puldan ekan ular? 2 million 600 dan. Bular ham 2 million 600 dan. Mana soni chegaralanmagan. 2 million 600 dan deyishyapti. Bozor qancha qildi bularni? 2 million 200 dan qilyapti. Nechta bor soni? Soni nechta? 22 ta. Soni nechta? 15 ta soni. Soni 15 ta ekan. Ikkitadan tug'gan, a? Ikkitadan tug'gan ekan. Sutlari bor, a? Qanchadan bor suti? 1 litrdan bor. 1 litrdan bor. Bo'g'ozmi bular? Nechinchi qorindan? Ikkinchi bor. Ikkinchi qorindan ekan. Nomer qo'yamizmi? Ayting. Aytovering. Nomer kerak emas ekan. Nechi pul ekan bu echkimizni? 2 million. Mana 2 million kami bor deyaptilar. Nechta soni, aka? Soni nechta? 2 million, 3 million. Mana Bu 3 million ekan. Mana bu kichkinasi 1 million 300 ming ekan. Suti bormi, aka, uni? Suti yo'q, sutdan chiqdi. Sutdan chiqdi. Bo'g'ozi? Bo'g'ozligi noma'lum ekan. Buningiz? Bu erkak bu. Bu erkak, taka. Mana. Nomer qo'yamizmi, aka? E'tiborli? 93lik 594 1074. Aloqaga chiqib savdo qilsanglar bo'ladi. Rahmat, aka, charchamang. Mana keyingi qo'chqorlar. Assalomu alaykum, aka. Nechi puldan so'raysiz qo'chqorlarga? 5 milliondan kami bor, 5 milliondan kami bor. Qattiq qo'ylari bular, aka? Kiyik otani qo'chqorlari mana. 5 milliondan kami bor deyaptilar. Bozor astoydil qancha qilyapti, aka? 4,5 ga bermadingiz. Vodiyga 4,5 dan qilishibdi, bermabdilar. Nomer qo'yamizmi? Qo'yamiz. Ayting. 77lik 406 26 26. 26 26. Доставка lar bor, aka? Доставка Toshkent shahariga доставка qilib berar ekanlar. Rahmat, aka, bozoringiz bersin. Mana keyingi qo'zilar. Assalomu alaykum. Aka, nechi puldan so'rasiz qo'zilarga? 3 million 3 million 700 ming. 3 million 700 ming so'mdan so'rayaptilar mana. Kelishadigan joyi bor, aka. Kelishadigan joyi bor, aka? Kelishadigan joyi bor mana. Soni nechta, aka? Soni yana 14 ta. 14 ta. Ular ham yo'q. Bular ham shunaqa narxdami? Ular 4,5 milliondan kami bor. Bular 4,5 milliondan kami bor ekan. Mana dumbalariga ham e'tibor bering, mana hammasi dumbali. Tagi serob, aka. Tegi serob, a? Ha. Nomer qo'yamizmi? Qo'yaveramiz. Ayting. 33lik 33lik 980 980 00 00 09. 09. Rahmat, aka, bozoringiz bersin. Mana keyingi qo'chqorlar. Assalomu alaykum. Aka, nechi puldan so'raysiz qo'chqorlarga? Nechi puldan so'raysiz? 3,5 dan kami bor, a? 3,5 dan kami bor. Qattiq qo'ylari bular, aka? Abay ikki cho'tniki deyaptilar. Ha, Qozog'istonlardan kelmagan, a? Qozog'istonlardan kelmagan. Bozor qancha qilyapti, aka? O'ziga qarab 3 milliondan ham qilishayotgan ekan. Nomer qo'yamizmi? E'tiborli? 91lik 004 004 24 20 4 94. 24 94. Aloqaga chiqsanglar mana. Savdo qilaverasizlar. Rahmat, aka, charchamang. Mana baraka bo'pti. 4 million 800 ming. Nechta, aka, soni? 20 tasi bir joyga 4 million 800 ming. Bo'g'oz aka bular. Bo'g'ozmi? Bo'g'oz 4 million 800 mingdan bir joyga baraka bo'ldi. Barakasini bersin, aka. Mana keyingi sarkalar. Assalomu alaykum. Chiroyli tarixda qolsin, qarang. Aka, nechi puldan so'rayapsiz sarkalar? 4,5 dan kami bor. Maydalarichi? Maydalari 1 milliondan ekan. Bozor u narsa qildimi ularni, aka? Jupiga. Ikkalasiga 8 million qo'ygan ekan. Maydalarigachi? Maydalarini 800 ming so'mdan qo'ygan ekan mana. Nomer qo'yamizmi, aka? 33lik ha? 980 00 09. Ha, telefon qilsanglar. Sut beradiganlari ham bormi, aka? Sut beradiganlari ham bor. Bemalol telefon qilib, echki so'rasanglar bo'ladi. U orqadagi sizniki emasmi? Telefon qilib savdo qilsanglar bo'ladi. Rahmat, aka, bozoringiz bersin. Mana keyingisi. Assalomu alaykum. Nechi pul ekan, doda? 5 million kami bor. 5 million kami bor. Mana sarka 5 million kami bor deyaptilar. Bozor u bu narsa qildimi? Bozor 4 million qilayotgan ekan. Nomer qo'yamiz hamdir? Nomerlari yo'q ekan. Mayli, bozoringizni bersin. Mana zotga qo'chqor so'raganlarga. Assalomu alaykum. Aka, nechi puldan so'raysiz? 25 million. Jupiga 25 million. Donasiga 25 million. Mana donasiga 25 million. Nechi tishdan bor, aka? 4 tishi. 4 tish bo'pti o'zi. Donasiga 25 dan kami bor deyapti. Bozor bu narsa qildimi, aka? Savdasi bo'ldimi? 2,5 ming qilishdi ikkalasi. Ikkalasi 2,5 ming qilishdi. 2,5 ming qilibdi bozor ikkalasiga, jupiga. Mana bularni qaranglar. Bozor. Yana bormi aka buni? Tegi serob, a? Tegi serob aka. Bular ham sizdan. Mana shuni bolasi emasmi bular? Bular отдельный. Nechi pul so'rayapsiz kichkinaligi? Soliqlarga nechi pul? 5 milliondan. 5 milliondan kami bor deyapti. Hali qochmagan a bular? Bu egizakcha. Mana bu o'zi egizakcha ekan. Nechinchi qoringa tuqqan bu? Ikkita qorin tuqqan. Hali qochmagan. Hali qochmabdi. Mana ikkalasi hali yosh ekan. Nomer qo'yamizmi aka? Ayting. 93lik 064 94 75. Bundan sal kichkinaroqlari ham bor. Kichkinaroqlari ham bor ekan. Bemalol aloqaga chiqsanglar, tegi serob ekan akamda. Solig'i ham bor, qo'chqorlar ham bor. Soliqlar ham bor, qo'chqorlar ham bor ekan. Bemalol savdo qilib, telefon qilsanglar, laketsalar tashlab beradilar. Tepasi savdo qilaverasizlar. Rahmat aka, charchamang. Mana keyingilari. Assalomu alaykum aka. Charchamayapsizmi? Nechi puldan so'rayapsiz? 5,5dan kami bor. Nechi tishdan bular aka? Hali qo'zi, hali qo'zi ekan. 5 dan kami bor deyaptilar. Bozor u bu narsa qilmadimi? 4 million 600 mingdan. To'rttalasini bir joyga 4 million 600 dan qilayotgan ekan bozor. Nomer qo'yamizmi? Ayting. 94lik. 94lik 926. 926 29 34. Rahmat aka, bozoringiz bersin. Assalomu alaykum aka. Nechi puldan so'rayapsiz qo'chqorlarga? Bunisi nechi pul? Kattalari? 9 dan bulari. Qaysisi 10 million? Mana bu 10 million, 9 million, mana bu 15 million ekan. Nechi tishdan bular aka? Bular ikki tish, to'rt tish. 2 tish, 4 tishdan ekan. Mana buni qaranglar lekin. 15 kami bor deysizmi buni? 15 million kami bor deyaptilar mana. Dumbalarni qaranglar. Mana oy. Mana orqalari. Tanlab o'zinglar olaverasizlar. Mana kichkinasini ham qaranglar. Chiroyli narsa ekan. Bozor bu narsa qilyaptimi aka buni? Ha, 8 qilyapti, 75 qilyapti, 74 qilyapti. Nomer qo'yamizmi aka? Nomer 99lik. 99lik. 867. 867. 0442. 0442. Aloqaga chiqsanglar mana. Savdo qilaverasizlar. Rahmat aka, charchamang. Keyingi qo'radagi qo'chqorlarimiz. Assalomu alaykum aka. Assalomu alaykum. Nechi puldan so'rayapsiz qo'chqorlarga? Aka, bularni bir joyga 5 milliondan kami bor deyapmiz. Narigi qo'ra ham bizaniki. Bular ham sizdan a? 5,5dan kami bor deyapmiz. Bu qo'radagi 5,5dan kami bor ekan, bu qo'ra 5 milliondan kami bor ekan. Bu kattaroqlari. Qattiq qo'ylari bular aka? Bular местный qo'ylar. O'zimizdan местный qo'ylar. O'zimizdan mana shu. Nomer qo'yamizmi aka? Nomer 93lik. 93lik. 240. 240. 72 72. 72 72. Aloqaga chiqsanglar mana. Kattarog'idan so'raganlar kattarog'idan, kichkinarog'idan so'raganlar kichkinarog'idan. Доставка xizmatlari bor. Narxiga kelishsak, доставка ham qo'yaveramiz. Narxiga kelishsanglar доставка ham qilib berar ekanlar. Tegi serob 24 7 aloqada ekanlar. Rahmat aka, charchamang. Keyingi qo'radagilarni qaranglar. Hammasi bir dunyo. Assalomu alaykum aka. Nechi puldan so'rayapsiz? 85 mingdan 100 minggacha живой. Arashanli 100 ming. Arashanlarni живой вес iga 100 mingdan tortib berar ekanlar, gibridlarni 85 mingdan tortib berar ekanlar mana. Arashanni tozalari ham bor. Oyog'ida ham bo'ladimi bular aka? Nechi pul oyog'iga? 8 dan 12 gacha. 8 milliondan 12 milliongacha. Nomer qo'yamizmi aka? 99lik. 99lik. 479. 479. 0. 4 ta 0. Aloqaga chiqsanglar mana toza arashan, gibrid arashanlar ham bor. Tozalar ko'chada. Bular mana tozalari. Endi tish uzganlari mana. Mana endi tish bizga. Bu Hali qo'zi bu, tish buzmagan. Hali tish buzmagan bu. Tish buzmagan ekan. Telefon qilsanglar, savdo qilaverasizlar. Arashani tozalaridan so'rasanglar, arashani tozalari ham bor ekan. Birinchilik olib kelganmiz. Hammasi 10 million bo'ldimi? Bir joyga 10 million bo'libdi mana shu echkilarimiz. Assalomu alaykum. Ketaverdilar doda. Nechi pul bo'lyapti bu doda? Nechi pul so'rayapsiz? Nechi pul ketdi? 4 million 800 mingga baraka bo'libdi. Sotibdilar doda. Aka, nechi pul so'rayapsiz bunga? 15 million kami bor. Nechi tish bu, aka? 4 tish ekan. 15 million kami bor ekan mana orqalari. Bozor bu narsa qildimi, aka? Hamma har xil qilayotgan ekan. Nomer qo'yamizmi? 97 lik 701 17 99. Rahmat, aka, bozoringiz bersin. Mana keyingi qo'chqorlarimiz. Nechi puldan ekan qo'chqorlar? 12 millionga 10 million, birisi 10 million. Bunisi 10 million ekan, mana orqalari. Bu 12 million. Nechi tishdan bular? 4 tishga 2 tish ekan. Bozor bu narsa qildim? 7 million 600 qildi. Sheriginichi? 9,5 qildi bozor. Nomer qo'yamizmi? 99 793 33 84. Aloqaga chiqsanglar, mana qo'chqorlarni. Savdo qilaverasiz. Mana keyingi qo'chqorlar. Assalomu alaykum. Aka, nechi puldan so'raysiz qo'chqorlarga? 7 milliondan kami bor. Necha yashar bular? 1 yoshga to'lganlari. Bozor bu narsa qildimi? Bozor 18 million 700 ming sotyapti. Uchalasini bir joyga 18 million 700 ming qilayotgan ekan. Mana orqalariga ham qarang, dumbalarni. Uchalasini bir joyga qo'ygan ekan 18 million 700 ga. Nomer qo'yamizmi, aka? 99lik 99lik 880 880 02 84. 02 84. Yana bormi bulardan, aka? Topamiz. Telefon qilsanglar, savdo qilaverasizlar. Rahmat, aka, charchamang. Sotildimi, aka? Nechi puldan ketdi? 2 million 700 dan mana shu 5 tasi sotilibdi. Barakasini bersin. 2 million 700 dan mana shu akam olibdilar. Barakasini bersin, aka. Mana keyingi qo'chqorlar. Assalomu alaykum, aka. Nechi puldan so'raysiz qo'chqorlarga? 5 milliondan kami bor. 5 milliondan kami bor. Bir joyga olsa kelishib beraveramiz. Bir joyga olsa kelishtirib berar ekanlar. Bozor astoydil bu narsa qildim. 4 million 200 dan savdosi bo'libdi. Bermabdilar. Nomer qo'yamizmi, aka? 95lik 95lik 008 008 90 05. Aloqaga chiqsanglar, mana. Savdo qilaverasizlar. Rahmat, aka, charchamang. Mana keyingi qo'zilar. Nechi puldan ekan, aka, qo'zilar? 3,5dan kami bor, a? 3,5dan kami bor deyaptilar. Qattiq qo'ylari bular? Surxondaryoni qo'zilari mana. Dumbalarni qaranglar. Dumbali, dumbalilar. Bozor bu narsa qilmadim. 3 ikkidan bilyapti joyga. 3 million 200 dan soni nechta? 20 ta. 20 tani bir joyga 3 million 200 dan qilishayotgan ekan. Nomer qo'yamizmi? 95lik 95lik 551 551 59 59 00. Rahmat, aka, bozoringiz bersin. Доставка si bepul O'zbekiston bo'ylab. Rahmat, charchamang. 2 million oldingiz? 2 million so'm. 2 million so'mdan. 2 million so'mdan barakasi bo'pti mana. Ikkita qo'chqor, ikkita soliq. 2 milliondan oldingiz, a? 2 milliondan olibdilar mana. Barakasini bersin. Mana. Soliqlar. Assalomu alaykum aka, soliqlarga nechi pul so'raysiz? Yettidan so'rayapmiz aka. 7 milliondan kami bor, a? 7 milliondan kami bor mana. Hammasi soliq. Soni nechta aka? Soni 37 ta. 37 ta ekan soni. Mana tuqqanlaridan ham bor ekan. Mana tuqqanlari. Nechinchi qorindan aka bular? Bari birinchi qorin. Hammasi birinchi qorindan. Hammasi birinchi qoringa ekan. Qattiq qo'ylari bular aka? Surxondaryoni soliq qo'ylari mana. Hammasi bo'g'oz. Hammasi bo'g'oz. Yanvar 20-sida boshlaydi. Yanvarning 20-sidan tug'ishni boshlaydi. Hammasi bo'g'oz aka. Oldi boshladimi? Boshladimi? Ana bolasi Mana chiqdi. kecha tutdi. Nomer qo'yamizmi aka? Ayting. 77 77 lik 353 353 87 87 08 aloqaga tushsanglar savdo qilaverasizlar. Rahmat aka. Kelishtirib berasizlar. Dastlabki xizmatlari bor. Dastlabki xizmatlari bor. O'zbekiston bo'ylab bepul, bemalol aloqaga chiqib savdo qilaverasizlar. Rahmat aka, charchamang. Mana keyingi soliqlar. Assalomu alaykum. Aka, charchamayapsizmi? Charchamaysiz. Rahmat. Soliqlarga nechi pul so'raysiz? Soliqlarga 6dan so'rayapman. 6 milliondan kami bor. Kami bor. 6 milliondan kami bor soliqlar. Erta tug'gan qo'ylar hammasi. Hozir bo'g'ozmi bular? 100% bo'g'oz. Birinchi qorindan ikkinchi qoringa. Birinchi qorindan ikkinchi qoringacha 6 million kami bor deyaptilar. Hammasi bo'g'oz ekan. Bozor astoydil qancha qilyapti? 5 dan qilishdi. Bermadingiz. Biroz bor deb turibmiz. Hammasi bo'g'oz deyaptilar. Nomer qo'yamizmi aka? Ayting. 93lik 609 53 43 aloqaga tushsanglar mana bo'g'ozlaridan. Rahmat aka, bozoringiz bersin. Mana keyingi soliqlar. Mana bularni qaranglar, dumbalarini. Assalomu alaykum. Aka, nechi pul so'raysiz soliqlarga? Jupigami yo? Jupiga 16 million kami bor deyaptilar. Nechinchi qorin bo'g'oz bular aka? Mana bu oqi ikkinchi bo'g'oz, unisi uchinchi qoringa. Bo'g'ozi aka ikkalasi. Yanvarda tug'adi. Yanvarda tug'ar ekan. Bozor astoydil qancha qilyapti aka bular? 14 million 600 ga bermabdilar ikkalasini. Nomer qo'yamiz ham, ayting. 94lik 941 3107 mana bo'g'ozlaridan. Telefon qilib so'za qo'yaverasizlar. Tegi serob. Yana bor ekan. Bemalol telefon qilib aloqaga chiqib savdo qilsanglar bo'ladi. Rahmat aka, bozoringiz bersin. Mana keyingi soliqlarimiz. Assalomu alaykum aka, soliqlarga nechi pul so'raysiz? 7 milliondan 6 milliongacha. Bo'g'oz ekan. 7 milliondan 6 milliongacha deyaptilar. Hammasi bo'g'oz. Nechinchi qorindan nechinchi qoringacha aka? Ikkinchi, uchinchi qorin aka. Nomer qo'yamiz ham? Ha? Nomer kerak emas ekan. Rahmat aka, charcham. Keyingi qo'radagi soliq qo'ylarimiz. Aka, nechi puldan so'raysiz soliqlarga? 5 dan so'rayapmiz aka. 5 milliondan so'rayapsiz optimga. Soni nechta? 20 ta. 20 tani bir joyga 5 milliondan deyaptilar. Nechinchi qorindan nechinchi qoringacha? Har xil edi yosh aka o'tgan. Har xil yoshda. Yoshi ham bor, qarisi ham. Yo'q, qorni. Nechinchi qorindan nechinchi qoringacha? 3 ta. Ikkidan uchgacha aka. Ikkinchi qorindan uchinchi qoringacha. Nomer qo'yamizmi? Aytavering. Aytib qo'yavering. Nechi? 99lik 405 405 99 85. 99 85 aloqaga tushsanglar savdo qilaverasizlar. Rahmat aka, charchamang. Mana keyingi soliqlarni qaranglar. Assalomu alaykum. Aka, nechi pul so'raysiz soliqlarga? Ha aka? Ular aka quyuq suv 7,5 dan aka, bo'g'ozlar. Quyuq suyug'iga 7,5 dan berib yuboraman deyaptilar. 6,5 dan qilishyapti aka. Bozor 6,5 dan qilyapti. Nechinchi qorindan nechinchi qoringacha aka? Eng uzog'i uchinchi qorin, kichkinasi birinchi qorin aka. Birinchi qorindan uchinchi qoringacha. Nomer qo'yamizmi aka? Ayting nomeringizni. 99lik 707 0806 aloqaga chiqsanglar mana. G'ozlardan birinchi qorindan uchinchi qoringacha. Mana keyingi soliqlar. Assalomu alaykum, aka. Necha puldan so'raysiz soliqlarga? 11,5 dan kami bor. Tayyor bo'g'oz xaltalarni ko'rsatib, Mana bo'g'ozlari mana. haftacha bor. 2 haftalarda tug'adi. Bular ham bo'g'ozmi, aka? Hammasi. Hammasi bo'g'oz. 11 dan kami bor. 11 milliondan kami bor mana. Zo'rlaridan so'raganlarga mana zo'rlaridan. Bozor bu narsa qilmadimi, aka? 10 dan qildi. To'rttalasini bir joyga 10 dan qilibdi, bermabdilar. Nomer qo'yamizmi? Ayting. 99lik 403 29 55 aloqaga chiqsanglar mana bo'g'ozlaridan. Originallaridan mana. Rahmat, aka, bozoringiz bersin. Mana keyingi soliqlar. Assalomu alaykum. Aka, necha pul so'raysiz soliqlarga? 8 milliondan kami bor. Ikkalasigami yo bittadanmi? Bittasiga 8. Mana bolalari nima, aka? Erkak bolalari. Bolalari erkak mana. 8 dan kami bor deyapti. Nechinchi qoringa tuqqan? Uchinchi qorin ekan. Bozor bu narsa qildimi ikkalasi? 7,5 dan qilyapti. Bermadingiz. Bozor 7,5 dan qilayotgan ekan. Nomer qo'yamizmi? Nomer ayting. 97lik 663 90 97. Yana bormi uyda, aka? Uyda yana bor ekan. Bemalol aloqaga chiqsanglar, tuqqanlaridan bor. Rahmat, aka, charchamang. 128 millionga soni nechta, aka? Bilmadim. Mana shu bir qo'ri 128 millionga sotilibdi. Baraka bo'pti. Soliqlar. Keyingi qo'chqorlarimizda. Assalomu alaykum, aka. Necha puldan so'raysiz qo'chqorlarga? 4 million 200 dan kami bor deyaptilar. Soni nechta, aka? 30 ta ekan soni. 4 million 200 dan deyaptilar mana. Qattiq qo'ylari bular, aka. Qozog'istondan o'tgani, Qozog'istondan o'tgan mana. Bozor bu narsa qilmadimi? Qanchadan? 3 million 900 dan qildi. Bermabdilar. Nomer qo'yamiz ham? 97 97lik 747 19 98 telefon qilib savdo qilaversanglar bo'ladi. Rahmat, aka, charchamang. Mana yosh soliqlardan so'raganlarga, yosh soliq qo'ylarimiz. Aka, necha puldan so'raysiz soliqlarga? Soliqlarga qanchadan so'raysiz? 3 milliondan kami bor. Hali qochmagan bular. Bu yilgi qo'zilar 3 milliondan kami bor deyapti. Soni nechta, aka? Soni 12 ta, savdosi bo'lib yotibdi. Savdosi bo'pti. 2 million 650 dan qo'ygan ekan soliqlarga. Nomer qo'yamizmi? Nomer qo'ymasa kerak. Savdosi pishib qolar ekan. Rahmat, aka, charchamang. Necha pul so'raysiz, aka, soliqlarga? 7 milliondan kami bor. Bo'g'ozmi? Nechinchi qoringa bo'g'oz? To'rtinchi qoringa bo'g'oz 7 milliondan kami bor deyaptilar. Bozor qancha qildi astoydil? Bozor 5,5 dan qilyapti, bermadingiz. Bo'g'ozda 100%. 100% to'rtinchi qoringa bo'g'oz ekan. Nomer qo'yamizmi? Ayting, sal tortib tur uka. 99lik 078 47 46 aloqaga chiqsanglar mana soliq. Mana keyingi soliqlar. Assalomu alaykum, aka, soliqlarga necha pul so'raysiz? 6 milliondan so'ramiz, kam bor aka. 6 milliondan kami bor, a? Bo'g'ozmi bular? Hammasi bo'g'oz aka. Nechinchi qorindan nechinchi qoringacha? Uchinchi qoringa bo'g'oz aka hammasi. Hammasi uchinchi qoringa. Bozor bu narsa qilmadimi bularni? Bozor 49 dan qilishyapti, bermaymiz. 4 million 900 dan qilishyapti, bermayapsiz. Nomer qo'yamizmi, aka? Ayting. 77 115 24 24. 24 24. Hammasi bo'g'oz aka. Rahmat aka, charchamang. Mana keyingi qo'chqorlarimiz. Assalomu alaykum. Aka, nechi puldan so'raysiz qo'chqorlarni? 100 milliondan 12 milliongacha. 9 milliondan 12 milliongacha. Nechi kuriydan bular aka, nechi tishda? 4 tishdan, 4 tishdan ekan. 9 milliondan 12 milliongacha. Mana dumbalarni qaranglar. Bozor bu narsa qildimi aka? Soni nechta? Bu sakkizta qoldi, naryoqda ikkita bor. Ikkita kattasi. Tashqarida bu yoqda ekan. 9 milliondan 12 milliongacha. 4 tishdan. Orqalarini ham ko'ringlar mana. Nomer qo'yamizmi aka? 93lik 556 94 94. Aloqaga chiqsanglar, mana zotga qo'chqor so'rasanglar, mana. Zotga ham olsanglar bo'ladi. Rahmat aka, charchamang.